Rahmat mag'firat oyi, oylarning yoqimtoyi, Robbim fazliga boyi. Qaysi oy? Ramazon. Qaysi oy? Ramazon. Alloh tushirgan kalom, Mustafoga batamom, har so'zi dilga orom. Qaysi kitob? U Qur'on. Qaysi kitob? U Qur'on. Ramazonning bir tuni, Qur'on tushgan shu kuni, Rahmon maqtabdi uni. Ismi nima? Qadr kecha. Ismi nima? Qadr kecha. Nur tog'idagi bir g'or, unda turganda muxtor, Qur'on tushganda ilk bor. Ismi nima? G'ori Hiro. Ismi nima? G'ori Hiro.